videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Qadimiy haykallar uzoq o'tmishdan qolgan yodgorlik hisoblanadi. Shunday bo'lishiga qaramay, ular ham ba'zida noma, xat, pul va boshqa tarixiy ahamiyatga ega yodgorliklarni o'zida saqlaydi. Bunday narsalarni topib olish odatda hayron qolarli, ajoyib va tasodifan ro'y beradi. Chunki bunday narsalarni haykal ichidan topib olishni hech kim kutmagan bo'ladi. Bugun sizlar bilan ana shunday narsalar haqida gaplashamiz. Demak, assalomu alaykum, tomosha qilayotganingiz bu Fakt kanali. Budda haykali. 1990-yilda ichida haqiqiy rohibning skeleti yashiringan Buddaning haykali topilgan. Tekshiruv natijalari ko'ra rohibni 10-asrda mumiyolashgan. Uning qoldiqlari keyinchalik haykalga aylangan. Umumiy olganda o'z-o'zini mumiyolash buddistlarga xos odat. Bu jarayon ancha ko'p vaqt talab qiladi va juda murakkab hisoblanadi. Aslida bu rohiblar o'limidan 3 yil oldin boshlanadi. Avvaliga faqat daraxtda o'suvchi narsalarni iste'mol qilgan holda parxezga amal qiladilar. Yong'oq tomirlari, mevalar va po'stoqlar shular jumlasidandir. Ushbu jarayonning yakunida esa ular Niu Jo deb nomlangan ishni bajarishadi. Ular ovqat yemay faqatgina tuz aralashtirilgan suv ichishadi. Shu bilan birga asta-sekin meditatsiya qilishni boshlaydilar. Taxminan shunday holatda ularni dafn etishadi. Bunday mumiyalar tabiiyki juda kamyob, lekin bunaqasini haykal ichidan topib olish haqiqatan ham ajablanarli edi. Bu haykallar ichida mumiyalashning yagona mashhur misolidir. Avvaliga olimlar mumiyani ajratib olishni rejalashtirgandi, lekin holatni tahlil qilib, bunday qilmaslikka qaror qilishdi. Agarda uni chiqaradigan bo'lsa, mumiya uqalanib ketishi mumkin edi. Biroq roentgen natijalari shuni ko'rsatdiki, skelet ideal holatda saqlanib qolgan. Iso haykali. Bundan bir necha yil avval Ispaniyaning Sent Agatesida 240 yoshli Iso haykalining dumbasiga berkitilgan ikkita nom topilgan. Ishchi yangilikni amalga oshirgandan so'ng jamoa ikkita nomni ko'rsatish uchun haykalning bir qismini buzib tashlashdi. Bu yozuvlar 1777-yilda Ispaniyaning Burgede o'sma bosh ibodatxonasidagi Joaquin Mendes ismli ruhoniy tomonidan yozilgan edi. Mendesning yoshchi ushbu haykal Manuel Bal tomonidan barpo etilgan. U boshqa bosh cherkovlarga ham shunga o'xshash haykallarni yasab bergan. Mendes yana shuni qo'shimcha qilganki, o'sha mavsumda ular bug'doy, jadval, suvli va arpani muvaffaqiyatli yig'ishtirib olishgan va ularning omborida juda ko'p vino saqlangan. U yana shuni yozganki, ularning qishlog'ini ich terlama kasalligi ta'qib qilgan. U vaqtni o'tkazish uchun ko'proq to'p va karta o'ynashganini aytib o'tgan. U yana shuni qo'shimcha qilganki, o'sha davrda mamlakatni Karlo 3 boshqargan. Uning qasri Madridda joylashgan. Ushbu haykalga egalik qilgan ibodatxona ushbu nomalarning nusxasini saqlab qolgan. Ularning asli esa Burgas arxiviga joylash uchun yuborilgan. Nusxalar uning dumbasiga qaytarib qo'yilgan. Qadimiy Xitoy haykali. 2016-yil avstraliyalik san'atshunoslar 645 yoshli Xitoy buddasi haykalining boshidan qadimiy banknotlarni topishga muvaffaq bo'lishgan. Banknotlarning kattaligi standart xatlarnikiday bo'lgan. Bu esa uni hozirgi banknotlardan ko'ra kattaroq va ajoyibroq qilib ko'rsatgan. Qog'ozdagi yozuvlar uni 1371-yilda chiqarilganligini anglatardi. Bu birinchi imperator Ming sulolasining boshqaruv davriga to'g'ri keladi. Banknotlarni bir guvonga baholangan o'sha davr bilan solishtirsak, 1000 ta mis tanga yoki 28 gram kumushga to'g'ri keladi. Ushbu noyob namuna eng birinchi ishlab chiqarilgan banknotlardan biri hisoblanadi. Ushbu naqd pul turi 1371-yilda Xitoy uchun eksklyuziv hisoblangan. Bu vaqtda Yevropa ham tangalardan foydalanayotgan edi va oradan 300 yil o'tib, asta-sekinlik bilan banknotlarga o'ta boshlagan. Qizig'i shundaki, ushbu topilma tasodifan ro'y bergan. Budda haykalni auksionga tayyorlayotgan edi. Aynan shu paytda banknotlarni topib olishgan. Haykalning avvalgi ikkita egasi ham pullarni topib olish baxtiga muyassar bo'lmagan. Keyinchalik bu banknotlar ham auksionga qo'yilgan. Isoning yana bir haykali. 2014-yilda Meksikada Isoning yog'ochdan yasalgan haykali restavratsiya qilinayotgan edi va undan haqiqiy odamning tishlari topilgan va bu haykal Masihning sabri deb ataladi.
u Isoning hojga osilishini kutayotganini tasvirlar edi. Odamlar ushbu 300 yoshli haykalda haqiqiy odamning tishlari qayerdan paydo bo'lganini aniq ayta olishmaydi. Ochig'ini aytganda, Meksikaning ushbu hududidagi haykallarning ko'pida haqiqiy tirnoqlar, tishlar va sochlar topilgan va hattoki Isoning go'dakligi haykalda ham ikkita quyonning tishi aniqlangan. Shu jumladan haqiqiy itning tishlari bor iblis haykali va bir qancha odamning sochlari bor boshqa haykallar ham topilgan. Biroq haqiqiy odamning tishlari bor haykal avval uchramagan edi. Tishlar ideal holatda bo'lgan va bular uni ajoyibligini yana ham oshiradi. Haykalning og'zi doim yopiq bo'lgan va bu tishlarni umuman ko'rinmaganligiga sabab bo'lgan. Uni faqatgina rentgen qilishgandagina ularni topishga muvaffaq bo'lishgan. Olimlarning fikricha tishlar uni cherkovga qurbonlik qilishni xohlagan tirik odamdan sug'urib olishgan. Gap shundaki, 17 va 18 asr oralarida meksikalik xristianlar ko'pincha o'z tana a'zolarini cherkovga qurbon qilishgan. Julietta haykali. Bir necha yil avval Italiyaning Verona shahrida Shakespeare'ning mashhur Romeo va Juliet asaridagi Romeo'ning sevgilisi bo'lmish Julietta'ning bronzadan ishlangan haykali topilgan. Unda yuzlab kalitlar va sevgi xatlari topilgan. Bu narsalar 2015-yilda haykalni Valentin kuniga restavratsiya qilish jarayonida topilgan. Haykalning o'zi esa 1969-yilda yasalgan va Veronada o'rnatilgan. Chunki bu o'ylab topilgan Julietta'ning onasi shahri hisoblanadi. Bundan tashqari haykal vaqt o'tishi bilan chiroyini yo'qotib borgan. Chunki turistlar omad uchun unga ko'kragi va qo'lini chiqardi va bularning hammasi haykalning yeyilishiga va oxir-oqibat yoriqlar paydo bo'lishiga olib keldi. Tez orada turistlar bu yoriqlardan Julietta'ning ichiga sevgi xatlarini sola boshlashdi. Bundan tashqari ko'plab kalitlar ham bo'lgan, chunki sevishganlar o'z ismlarini kichkina qulfga yozishgan. Kalitlar va xatlar faqatgina mutaxassislar yoriqlarni berkitib haykalning nusxasini yasashga bo'lgan urinishda topilgan. Budda haykali ichidagi nomalar. 2018-yil may oyida Yaponiyada joylashgan Akeji ibodatxonasida Bodhisattva haykali topilgani haqida xabar tarqagan. Uning uzunligi 76 cm, yoshi esa 700 yil bo'lgan. Unda Manzuk Bosatsu tasvirlangan edi. Manzuki ko'pincha sherda o'tirgan odam ko'rinishida tasvirlanadi. Bu odam bir qo'lda Budda kitobini, ikkinchisi esa qilichini ushlab turgan edi. Sher ustida o'tirish odamzod o'z idrogini qo'lga olganini, kitob bilimini, qilich esa u jaholatni yengib o'tganini anglatadi. Nomalar, yodgorliklar va boshqa tasdiqlanmagan 180 ta artefaktlar uning ichida topilgan. Ularning 30-tasi boshida qolgan, 150-tasi tanasida bo'lgan. Afsuski, olimlar nomada nima yozilganini aniqlay olishmagan, chunki bu topilma kompyuter tomografiyasi yordamida aniqlangan. Haykalning o'zi esa butunligicha qolgan. Sherning haykali. 2014-yilda Bostondagi eski Kapitoliyada oltindan yasalgan sher haykal topilgan. Uning ichida esa vaqt kapsulasi topilgan. Aniqrog'i, sherning boshidan uni qayta ta'mirlash uchun olib ketishayotganda topilgan. Qizig'i shundaki, ushbu vaqt kapsulasi har doim ham noma'lum bo'lmagan. Uning mavjudligi haqida 1901-yilda Boston Globusida e'lon qilingan. Ammo tez orada hamma bu haqda unutgan. Keyinchalik esa haykaltaroshning o'zi tomonidan yozilgan xat topilgandan keyingina hamma bu haqda yana eslagan. Xatdan tashqari kapsula ichida gazeta bo'laklari, fotosuratlar, dastxatlar va bir qancha siyosatchilar va Boston yashovchilar tomonidan yozilgan xatlar ham bo'lgan. Hozirgi vaqtda Boston shahri hukumati topilgan narsalardan nusxa ko'chirib, uni odam 22 asrda qayta topishlar uchun haykal ichida ancha yangiroq narsalarni joylashtirmoqchi. Maxluq haykal ichidan kutilmaganda topilgan topilma. Ushbu 16 asr oxirida yasalgan haykalning muallifi Jan Bologna hisoblanadi. Aynan u ushbu balandligi 10 metr keladigan sarqomatni barpo etgan. Lekin yaqin kunlarda ayon bo'lishicha, bu haykal o'z ichida yana bir necha sirlarni saqlar ekan. Ma'lum bo'lishicha, haykalning ichida uni tirikroq qilib ko'rsatadigan bir nechta xona joylashgan. Maxsus ariqcha orqali suv keltirilgan va Apenninani chap qo'lda ushlab turgan maxluq uni tashqariga chiqargan. Uning boshida joylashgan xona esa maxsus kamin bo'lgan. Uni yoqishganda maxluqning burun teshiklaridan tutun chiqqan.
Hozirda ushbu xonalarning ko'rinishi quyidagicha. Bu maket esa haykal qanday tuzilganini ko'rsatadi. Matryoshka haykali. Ushbu Propota haykalining balandligi 2.7 metr. U Bangkokda joylashgan. Avvallari bu haykal suvoq bilan qoplanib, xuddi keraksiz artefaktdek taassurot qoldirardi. U 13 va 14 asrlar oralig'ida Hindistonda yasalgandek hisoblanadi. Haykalning o'zi esa Bangkokka 1801-yilda kelgan va Bat hunari ibodatxonasiga joylashtirilgan. Keyinchalik 1935-yilda u Adramitga ko'chirib o'tkazilgan. Biroq haykal shu qadar ulkan va keraksiz bo'lganki, u uzoq vaqt ibodatxona tashqarisida turgan. Faqatgina temir tomon uni tabiat hodisalaridan saqlab turgan. 1955-yilda uni Bangkokdan boshqa ibodatxonaga ko'chirayotgan vaqtda haykal yiqilib ketgan. Uni yopib turgan suvoq yorilib, haykaldagi oltinning bir qismini ochib qo'ygan. Ishchilar qolgan suvoqni ham ko'chirib tashlashgan va 18 karat oltin borligini aniqlashgan. Oltin haykal 9 qismdan tashkil topgan edi. Uni ko'chirishda qismlarga ajratish uchun kalit ham bor edi. Tarixchilarning fikricha 17 asrda Birmalikning hujumi vaqtida uni ko'zdan yashirish uchun suvoq bilan qoplashgan. Menimcha ularning rejasi amalga oshgan. Bosqinchilar haykalni keraksiz deb o'ylab, uni olib ketishdan bosh tortishgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.